Do'stlar, mana ko'rib turganlaringizdek yo'l yopilgan. Vatandoshlar, mana butun shopirlar hamma mana ochiratga turibdi. U tomon ham ochirat, orqa tomon ham ochirat. Mana hozir sizlarga ko'rsatib o'tamiz orqa tomonlarni ham. Vapshi katta ochirat bo'yapti. Yo'l yopilgan. Shunga nima qilish kerak? Xalq hamma shokka tushib qolgan. Videoni oxirigacha ko'ramiz do'stlar. Qo'ldan kelgancha hozir harakat qilamiz ko'rsatib o'tishga. Mana do'stlar, mana holat. Sizlarga bu narsa ko'rsatmasdan umuman ilojim yo'q edi. Biz chunki bu ancha qop ketdik mana shuga. Hozir mana sizlarga probkani ham ko'rsataman, qanaqa probkalar bo'lganini hozir. Mana sariq jilet yo'llarni yopgan ekanda. Oynani pashshachali bo'lib ketgan, kir bo'lib ketgan. Mana sizlarga yana artib ko'rsatib boraveramiz hozir. Qanaqa ochilat bo'lganlar. Mana hozir yo'l ochildi do'stlar mana. Endi davom etyapmiz mana. Qarab boraveramizda qanaqa probka bo'lganini ko'rib olasizlar hozir. Do'stlar, kelayotganlarga bu yo'lni tarqatib qo'yamiz, ogoh bo'lsa hammasi. Mana hozir sizlarga oxirigacha ko'rsatamiz qancha probka bo'lganini bega. Oxirigacha, prem oxirigacha ko'rsatamiz do'stlar. Gransiya boratganlar. Aloqa chaqingizda qayer yopilgan, nima bo'lgan hammasi sizlarga chotki tushuntirib aytamiz. Qo'rqmaysa aloqa chiqaringizda biz leva yo'llar ham kiramiz, bo'lamiz. Mana hamma nos, sigaret, begaret hammasi chokib ichib o'tiribdi mana bega. Ayni gapda arasiga hazil ham qo'yaramiz do'stlar, bunga xafa bo'lmaysizlar. Haqiqatdan ham yo'l yopildi. Mana endi ketida yarim soatlik yo'l yopildi-da. Endi hozir mana ochib yubordi. Probkani oxirisini ko'rsatamiz do'stlar. Mana shu joy kecha, aynan kecha mana ketida 6 km joyimi 1,5 soat deganga bosib o'tish kerak bo'lgan edi mana shu joyda. Va bugun ham probka bor, unchalik emas. Hozir mana ketyapmiz, yaxshi yomon emas. Mana probkani oxirishigacha ekan do'stlar. Videolarimizni kuzatishga davom etingizlar. Gransiya bormoqchi bo'lganlar aloqa chiqaveringizlar. Xudo xolasa ertaga chiqamiz, nasib qilsa yana birdaniga.